Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlarga ajoyib bir fokus tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokusni mashhur ko'zboylog'ich David Copperfield bajargan. Marhamat, ushbu fokusni tomosha qilamiz va birgalikda siz bilan ushbu fokusni o'rganamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Albatta kommentariyaga o'z izohingizni yozib qoldiring. Siz qiziqqan fokuslar keyingi video roliklarimizda bo'lishi mumkin. Kanalimizdan yiroqlashmang. Qanday qilib degan savol bo'lishi mumkin. Bu oddiygina fokus, bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, videorolikni diqqat bilan kuzatishda davom eting. Bu fokusni bajarishdan oldin biroz mashq qilib olasiz, fokusni ko'rsatishdan oldin ozgina tayyorgarlik ko'rasiz. Men fokusni ko'rsatishdan oldin e'tibor bering, mana bu qo'limda mana bu tosh turadigan idish yasab olganman. Buni rezina yordamida va oddiy karton qog'oz yordamida bir-biriga kleylab qo'limga yopishtirib olganman. Bosh barmog'imni orqasida. Bu to'g'ridan ro'paradan ko'rinmaydi. Toshni mana shu yerga qo'yibman. Buni men qanday paydo qilyapman? Toshni mana bu mana bunday turishda mana ko'rsatkich barmog'im bilan bunday qilib oldiga tortib olyapman. Mana qo'limga yoyib ko'rsatyapman va tezkor harakat bilan toshni ko'tarib tortib tepaga chiqarib olyapman. Mana bunday qilib. Ikkinchi sir, bu birinchi sir edi. Ikkinchi sir meni bu qo'lim orqasiga mana bu karton qog'ozlarni yopishtirib olganman. Karton qog'ozlardan fokusni ko'rsatishdan oldin mana bu toshlarimizni o'tkazib olganman bunday qilib. Mana. Juda oddiy sir, faqat bu yerda epchillik, chaqqonlik kerak bo'ladi. Ishlatish kerak bo'lardi, qo'llar yaxshi ishlash kerak bo'ladi. Mana shunday qilib o'tkazib olganman. Bu roparadan ko'rinmaydi. Faqat roparingizdagi odamga bu fokusni ko'rsatishingiz mumkin. Mana bu toshni, mana bu idish ichiga qo'yib olasiz. Demak, fokusni ko'rsatishga tayyorman. Men toshni yashirib, oynaga qarab fokusni ko'rsatishdan oldin biroz mashq qilasiz. Hozir mana ozgina qismi ko'tarilib qoldi, buni joylab olamiz. Yaxshilab qarang. Men mana bunday qilib, mana ko'rsatkich barmog'im bilan tezkorlik bilan bu toshni oldiga surib ko'rsatyapman. Va mana orqadan tushuntiraman. E'tibor bering. Mana bu toshni mana qo'limni yoyib ko'rsatyapman. Toshni mana bunday qilib ko'rsatyapman. Va xuddi bu qo'lim ichiga solgandek qilib, yana o'rniga qo'yyapman. Va yana shu harakat 4-5 marotaba shu harakatni bajarishingiz mumkin. Xohlasangiz 10 marta, xohlasangiz 3 marta. 4 marta bajardimda shu harakatni va mana buni uchidan, toshni uchidan tortib ko'rsatyapman. Mana bu oldidan xuddi qo'lim mana bu qo'lim ichidan tosh chiqib kelganga o'xshaydi. Arqada mana bunday ko'rinadi. Va yana mana bu karobkalarni, karton qog'ozlarni ko'rsatmasdan, mana bu qo'lingiz orqasidagi sharni ko'rsatmasdan qo'llaringizni harakatlantirishingiz kerak. Fokusni mana shunday qilib yakunlaymiz. Bu fokus sir edi. Bu fokusni siz ham albatta sinab ko'ring. Sizda albatta ushbu fokus o'xshaydi.